Hozir men sizlarga premium sifatdagi eng sifatli ko'rpachalar обзор ini qilib beraman. Narxi qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Ko'rpachamiz eng sifatli Aydin Akril degan firmani ishi. Yaqinroqdan ko'rsat. Ipagi haqiqiy akril ipda bo'ladi. Ipaklar juda ham mayin. Ko'rpachamiz astallari kadifen bo'ladi. Chekkalardagi popilari eng qalin, eng sifatli popi qo'yilgan bo'ladi. Ko'rpachamizdan yana 10 xil varianti bor. Hozir ko'rsatib beraman. Xuddi shu ko'rpachamizni dollar цвет i. Yangicha ko'rinishdagi бежевый ko'rpachamiz. Ko'rpachalar narxiga keladigan bo'lsak, uzunligi 3,5 metrli bir dona ko'rpachamiz narxi paxtasiz holati 650 ming so'm, paxta solingan holati 830 ming so'm. Yostig'ini jiltini o'zi bir donasi 130 ming so'm, ichidagi yostig'i bilan tayyor holati bir donasi 180 ming so'm. Hurmatli obunachilarimiz uchun 5 kun скидка qilib beramiz. Faqat 5 kun ulgurib qolinglar. Доставка miz O'zbekiston bo'yicha bepul. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. Bunaqa sifatli ko'rpachalar faqat Oltin Ildiz do'konida. Yo.